Mana hozir kanalimiz a'zolari, hozir iPhone'ingiz qanaqa holatda edi o'zi? Gapirib bering. iPhone anaqasi iCloud ochilgan edi. iCloudga tushib qolgan edi, shuni chiqarish kerak edi. Uje mana hozirligi eslatib o'tamiz. Mana xuddi shunaqa holatda edi. Hozir buni endi ekran kodini bilaman deyshti. Ekran kodini bilish uchun bizga papitka olib berdi, yana bitta ekran kodini yozish uchun. Agar hozir ekran kodi tushmagan taqdirda iCloudga tushar degan holatda edi. Hozir bu holatda biz iCloudga tushirmasdan programmasini qildikdi. Mana ko'rib turganingizdek, endi ekran kodini tersa, agar to'ppa-to'g'ri teradigan bo'lsalar, telefonga kira olamiz. Buning uchun hozir bizga 57 minut vaqt kerak bo'ladi. Shu vaqtdan keyin o'sha ekranda kod paydo bo'ladi. Shu kodni terib, endi ichiga kiramiz. Endi buni sinab ko'ramiz, xudo xolisi. Hozirgi mana o'sha emotsiyalarni ko'rasiz. O'zi xafa bo'lib keluvdi bu bola, endi hozir. Hech yo'q edi, lekin rahmat, okay. Xudo xolisi, endi hal qilamiz. Mana hozir 1 soat kutdik. Mana ko'rib turganingizdek, o'sha kod terishga o'sha keldi mana. Nima qilamiz endi? Kodim teramiz, xudo xolisi. Davay ter. Bas. Bismillahir rahmanir rahim. Ye. Bas. Aniqmi? 100% xolis 99. Yana potvrdi deb qor. Xudo xolisi endi vassalamlarni kutamiz. Endi rezultatini xudo xolisi mana shu kam bilan billa ko'ramiz endi. Ter kodingni. Kayfiyat tuzilyapti. Nima bo'ldi? Kam kodingni islomiy qoldingmi? Ha? Nima bo'ldi? Qani? Tez bo'pti. Bo'lmayapti-yu. Endi ter endi kodini nima endi shubhalanmasdan? Yo'q, terganini ochmasa-chi? Ay, teraver endi. Boshqa varianting yo'q-ku? Voy. Kodni bilamidi ekranni? Voy. Darot qilding, nima kam shuncha mehnat. Ochib olmaymini buni? Kodini eslay endi. Aka xuddi shunaqa edi kod-da. Hozir mana endi ko'ramiz. Shu bolaniki hali ham jarayonda. Endi xudo xolisa mana hozir Wi-Fi'mizga ulaymiz. Endi kodini eslash kerak bo'ladi. Boyiga papitkamizni eslamadi. Mana endi hozir aktivatsiyaga beramiz. Endi ko'ramiz endi qanaqa holat bo'ladi. Endi A'dan boshlanar ekan. A kim? Men. Sen ochgan ekansan, ukam. Razblok kodini bosamiz. Mana birinchini bosamiz. Endi 00 88 99. Bismillahir rohmanir rohim. Mana ko'rib turganingizdek, hozir endi parolni qabul qilsa, inshaalloh o'tib ketadi, lekin mana ko'rib turganingizdek, iCloud'dan yechildi. Mana hozir endi emotsiyalarni ko'ramiz. Nima gap endi? Zo'r agar rostdan o'xshagan bo'lsa. Kam? Mana ko'rib turganingizdek, hozir bolamiz siqilyapti-da. Endi men buni xursand qiladigan qilib aytmadim, prosta biluvdim o'zi ochilishini. Endi ko'nglimga sig'mayapti, okay, deb rosa siqildi. Mana hozir shu bolani uje iCloudga tushgandek telefonini nima qildim? iCloudga chiqarib berdingiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana do'stlar, ishonmaganlar uchun ko'zingni oldida qildimmi? Qancha kutding? Bir soat shunaqa bo'lishagil, o'pshiz hammas. Ko'rdinglar, aytgan kodini terdik, papitka oldik va iCloud'dan yechildi. Mana ko'rib turganingizdek, bu yerda montaj qilinmadi, hammasi o'zi rostdan bilmasdingiz-ku. Rostdan bilmasdim, mana xursandman, lekin do'shi. Kelinglar, sizlarga qilib beraylik, xudo xolisi, zo'r bo'ladi, chiqdi.